Xotan hökumətinin yıqılğanlığı. Ma Jong-unga əvətgən həyitimizдің başlıqı, İçki İşlər nazirimiz Gumiga beribla istifa berib şu yerdə qaldı. Amma qazi başlıq başqa heyət əzaları Qashqarga bardı. Heyətning bizga əvətgən xetidən bizning kelishim təklifimizning Ma Jong-unning planiga uyğun kelmaganligi ma'lum bo'ldi. Ma Jong-unning plani düşman Qashqarga hujum qilgan hamon Xotanga qechib berib, u yerdan chorqiliq yo'li bilan Gansuga ketish ekan. Buning uchun mayli urushsin yoki sulh qilsin, Xotanni ishg'ol qilib, ondan Gansuga o'tib ketishdan boshqa yo'lni qabul qilmaydiganligi ko'rinib turadi. Biz bu tungallarning yer yuzidagi eng zolim va intayin vahshiy bir qurolliq bulongchilar guruhi ekanligini tunib yetgan edik. Shuning uchun tungallarning Xotanni ishg'ol qilishini eng yomon dushmanning ishg'oli bilan tang deb qaraydik. Biz kuchimiz yetgan oxirgi minutgacha tirkishib, yurtimizni va xalqimizni qarab turib, tungallarning bulang talongiga tutib bermaslikka qaror qildik. 5-oyning 25-kuni Zoviga askar to'plab, mudofiaga tayyorlik qildik. 5-oyning 30-kuni Ma Jong-un Marolunning qo'mondonligida eng yangi miltiq va pulemyotlar bilan qurollangan bir otliq qismni Gumiga yo'lladi. Gumidagi muhofizatchi qismlarimiz Zoviga qaytib keldi. Marolun 6-oyning 4-kuni Piyolimga keldi. Düşman bilan aramizda 35 kilometrlik bir cho'l qolgan edi. Marolun tar bo'g'izidagi quvvatimiz va istiqomlarimizdan qo'rqib, ilgirleyolmay Piyolimda to'xtab, Qashqardan yordam talab qildi. Biz askarlarimizni Qumrabot va uning atrofidagi oldingi sapdan ilgirleyolmay turib, tungallar hujum qilib kelganda, uzun cho'ldan charchab kelgan dushmanni orqa elib, yon va orqa tarafdan hujum qilishni qaror qildik. Amalxon hojimni oldingi sap qismlarimizning bosh qo'mondoni qilib tayinladik. Men 6-oyning 6-kuni ba'zi muhim ishlarni hal qilish uchun shaharga keldim. Zovodagi qo'mondonlarimiz tungallarga Qashqardan yordam kelishdan burun ularning ustiga tuyuqsiz bir kecha bosqin qilishni qaror qilib, 9-oyning 9-kuni kechasi Piyolimga yurgan. Lekin cho'ldagi kech qorong'uligida askarlar yo'ldan ezib ketganlikdan aylanib yurib, o'ttir yo'lga kelganda tong yo'rib qolganlikdan askarlar orqa qaytishga majbur bo'lgan. Askarlar qum robotga nihoyatda harg'in holda kelganlikdan qo'mondonlar oldingi sapda ozroq askar qo'yib, qolganlarni tamoq yeyish va istirohat qilishga ruxsat qilgan ekan. Askarlarimizning kechida eziqib yurib, o'ttir yo'ldan qaytib kelganligini anglagan Marolun sahar vaqti bilan ko'k robotga hujum qiladi. Istirohat qilayotgan askarlarimiz yerlariga kelib bo'lguncha tungallar tar bo'g'azgacha besib kelgan. Darhol askarlarimiz yetishib kelib, shiddatli urush boshlangan va tungallarni orqaga chekindirgan. 4 soat davom qilgan jangda tungallar ilgirlanmagan. Kechqurun tungallar oldingi sapning shimolidan o'ng tarafini qorshib olib, askarlarimizni ikkiga bo'lib etib, pulemyotlardan yomg'irdak o'q yog'dirib besib kelishga boshlagan. Natijada askarlarimiz chekinishga boshlagan. Askarlarimiz Zoviga kelib, sapni tuzgan bo'lsa-mu, piyoda qismdagilar bek parokanda bo'lib ketganligidan ularni sapga yig'ish mumkin bo'lmagan. Shuning bilan Xotanning eng mustahkam askariy bazasi dushmanning qo'liga tushib ketdi. Kech soat 5da qochgan askar va qo'mondonlarimiz shaharga kelgili boshladi. 4 soatgacha askarlarimizning to'planishini kutdim. Ammo shaharga aran 10% ga yaqin askarlarimiz yig'ilgan edi. Qolgan 90% kishidan xabar yo'qdi. Shuning bilan shaharda muhosirada qilib turib, mudofaa urush elib berish mumkin bo'lmadi. Oxiri men Zova oldingi sapga berib,
chechilib ketgan askarlarimizdan to'playolganimni to'plab shaharni mudofaa qilish. Agar bu bo'lmaganda tog' tarafga ketib, u yerda kuch to'plab dushmanga qaytarma hujum qilish plani bilan sahar vaqtida 100 kishi bilan yo'lga chiqdim. Lekin chechilib ketgan qismni darhol yig'ib olishning mumkin emasligini chog'lab, zoviga barmay tog' tarafga mangdim. Taqqa yetib barmasdan 300 dak otliq askar to'plandi. Atsi tog'dagi Langro kentiga berib to'xtadik. Bu yerda askarlarimiz 500 otliq kishiga yetdi. 6-oyning 15-kuni Langroning yuqorisidagi Popona degan kentga yetkeldik. U joyning mustahkam tabiiy sharoitidan foydalanib, bu joyni markaz qilib kuch to'plashga qaror qildik. Men 200 otliq bilan Popoga yurdim. Qolgan 300 otliq askar kechasi shaharga yaqinroq joyda manevr elib berib, dushmanning diqqatini boshqa tarafga tortib, tog'dagi markazimni saqlab qilishni planlab Langroda qoldi. Ular kechasi shahar atrofida harakatlanib Langroga qaytib kelgan. Bir kecha uyqusiz qolganlik uchun kelibla dam ilishgan. Dushman jasuslari orqali bu planimni bilib qilib, saharda Langroga hujum qildi. Ammo qorovullarimiz vaqtida xabar qilganlikdan ular Popona istiqomiga kelib, dushmanning oldini to'sib, qarshilik ko'rsatgan. Lekin tunganlar egizliklarni burun ishg'ol qilib olganligidan askarlarimiz yuqoriga chiqolmay, tövenge qarab mağanda tunganlar bularni orqasidan o'q tutishga boshladi. 3 soat davom qilgan urush oxiri bizning ziynimiz bilan oxirlashdi. Chunki dushman chekinish yo'limizni kesib tashlaydi. Askarlarimiz qo'rshovdan qutulish uchun daryoga ot soladi. Ba'zilari tog' yo'llari bilan yurib muhasirdan qutulib chiqadi. Bu urushda qimmatli qo'mondonlarimizdan Tursun Baqxon va Ismoil Damollam va mening muhofizatchilarimdan 4 kishi bo'lib 200 dak askarimiz shahid bo'ldi. Natijada Popona dushmanning qo'liga tushdi va bizning mudofaa kuchimiz butunlay ojizladi. Shuning bilan biz Popona daryosidan kechib 42 kilometr yo'l yurgandan keyin kechasi Dua kentiga keldik. U yerdimi dushmanning hujumidan ansirab uzun turolmay mangdik. Kechasi yo'l mangib 5-kuni Sanju davonining etigida Hindistonga boradigan yo'lning og'ziga kelib to'xtadik. Bu chaqda yinimda 50 kishi qolgan edi. Bulardan bir qismi ruxsat so'rab yurtiga ketib 30 kishi qoldi. Bu yerda 10 kundak turgandan keyin men yana umidsizlanmay yurtga yaqin berib, o'zim bir kunlik uzoqda qilib, qo'mondon va askarlarni Sanjuga avatdim. Buningdan maqsadim Sanjuda tarafdorlarimizni to'plashga mumkin bo'lsa, to'plash va yangidan kurashga otlanish edi. Lekin Sanjuda dushman askarlari bo'lganligi uchun ular buningga muvaffaq bo'la olmay, tog' yo'li bilan Xotan tarafga ketganligi ma'lum bo'ldi. Amdi yinimda 12 kishi qolgan edi. Bu arada tunganlarning men turgan yerga yurish qilganligi, lekin daryoda suv ulug' bo'lganlikdan o'talmay qolganligi to'g'risida xabar keldi. Shuning uchun 7-oyning 5-kuni Sanju davonidan o'tib 2 kun yo'l yurgandan keyin So'gat Qoralg'a keldim. Bu yerda 6 kun turdim. Har jihatdan umidsiz qolganni ozdab, dushmanning tahdid xatlari kelgili boshladi va dushmanning hujum qilish ehtimolimi ortdi. O'ziqimiz va otlarimizning yem xashqi tugab qolay degan edi. Mana bu suratda majburiy holda 7-oyning o'ttirlarida Hindistonga qarab ketdik. Tunganlar zavoni olgandan keyin saharda Qarqashni ishg'ol qildi. Xotan hukmdori Melik shahar kattalarini yig'ib, hech bir mudofaa kuchi qolmaganlikdan tunganlarga taslim bo'lishga qaror qilganligini Marulunga ma'lum qildi.
6 ayning 12 kuni Marolung elchiga kelib shaharni ishg'ol qildi. Tunganlar xalqni aldab, melikni xotanga do'tay, ya'ni vali qildi. Ammo bu hech qanday huquqi bo'lmagan quruq bir unvondan iborat edi. Shuning bilan Xotan inqilobi yiqildi. İnqilobning oxirgi sahifalari Xo'ja Niyoz hoji o'zini Bektifga taslim qilgandan keyin Shinsay uni Urumchiga chaqirdi va ya'ni fujushilik mansibini berib, qurolliq milliy inqilobchilarni yo'qotib, tugatkicha bo'lgan muddat ichida hukumatga vaqtliq sherik qildi. Hukumat yorliqlarga va qog'oz pulga uning ismini yozdi. Muhammad Sijang 4000 ga yaqin yerlik askarlarga qo'mondon bo'lish sifati bilan Urumchi hukumatiga tava bo'lib, Aqsuda qoldi. 1934-yili 7-oyning o'ttirlarida Rus va Xitoylardan tarkib topgan Shinsayning Aqsudagi askarlari Qashqarga yurish qildi. Tumshuq tog'da Tunganlar bilan qattiq urush bo'ldi. Dushman to'p etib va aeroplandan bomba tashlab, Tunganlarni eg'ir chiqimga uchratdi. Natijada Tunganlar Maralbeshiga chekindi. Shinsayning aeroplanlari bu yerni bombardimon qildi. Tunganlar parakanda bo'lib Qashqarga qochdi va bir qismi Yarkandga keldi. Bu mag'lubiyatdan qattiq qo'rqib ketgan Ma Jungyun Gansuga ketishdan umidini uzib, bir qism odamlari bilan Farg'onaga qochib berib, ruslardan panolik tiladi. Boshqa Tunganlar uning tuqqini bo'lgan Ma Husayning boshchiligida Qashqardagi beguna musulmonlarni bulang-talang qilib, uylariga o't qo'yibdi va qo'lidan keladigan butun vahshiyliklarni qilib Xotanga qochdi. Bular Xotanga kelibla chorqiliq yo'li bilan Gansuga ketishga hozirlangan edi va bir qismi mangdi. Bu chaqda Shinsay Qashqardagi askarlarni qisqartdi va ularni Yarkandga to'xtatdi. Buning sababi Sovet ittifoqining Shinsayga qilgan bu oshkora askariy yordamiga qo'shni davlatlarning norozilik bildirganligi sabab bo'lishi mumkin. Shuning bilan Sovet ittifoqi askarlarini Qashqarga kirgizmasdan qaytirib ketgan. Gerçi Shinsay Qashqarda bir qism Xitoy askarlarini qoldirgan bo'lsa-mu, Qashqarni saqlash uchun yetarlik emasdi. Bu sababdan Shinsay Mahmud Sijangga yaqinchilik qilib, uning qo'l ostidagi Uyg'ur askarlarini Qashqar va Yarkandda turg'izdi va uningga, ya'ni Sijanglik mansibini berdi. Yuqorqi sababdan Shinsayning kuchi ojizlashib, Xotanga hujum qilolmadi. Shuning bilan Ma Husanmo Gansuga ketamay Xotanda qoldi va hatto Yarkanddan tortib Charchangacha va balki Chorqiliqcha bo'lgan yerlarni egallab turdi. Shinsayning Oltay hukmdori Sheribxon va Qumul hukmdori Yo'lvos beglarga hozircha qurolliq kuch bilan bo'ysundirishga kuchi yetmaganlikdan ular bilan siyosiy jihatda ittifoqlashib, ichki jihatda mustaqillikni e'tirof qildi. Ularmo Shinsayga taqobil turg'ida kuchi bo'lmaganlikdan eg'izida Urumchi hukumatiga tava bo'lganliklarini e'lon qildi. Lekin Shinsay har xil hiyla-mikr ishlatib, yushurun suiqasd planlab Mahmud Sijang, Yo'lvos beg va Sheribxonlarning milliy quvvatlarini asta-asta ojizlashtirish va o'zining ta'sirini kuchaytirish bilan ularni yo'qotish orqali Sharqiy Turkistonning butun milliy kuchlarini o'juqtirish planini qurib, faoliyatlarini boshladi. Shinsayning Mahmud Sijang uchun qurgan hiyla-mikrlardan bir oz so'zlab o'taman. Shinsay oldi bilan Mahmud Sijangning qo'l ostidagi askariy mansabdorlarni birdan ishkidan Urumchiga chaqirdi. Ularga ko'p miqdorda pul va yuqori mansab berishni va'da qilib, Mahmud Sijangga dushman qilishga boshladi. Bu vijdonsizliklardan bir qismi Urumchidan kelibla
Mahmud Sijanga suiqasd planlab, düşmanlik qilishga boshladi. Ammo ba'zi vatanparvar hissiyoti bor kishilar Shinsayga aldanmay Mahmud Sijanga sodiq qoldi. Bulardan boshqa Shinsayning yana Mahmud Sijanga qarata elib borgan ikki yuzlimilik va hiylagarlik qilmishlari ko'p. Mahmud Sijang Hindistonga hijrat qilish oldidagi 3 yilga yaqin bir zamonda o'z o'rnini saqlab qoldi va mumkin qadar nupuzini ishlatib Qashqarda milliy ma'rifning rivojlanishi va kommunistik tashviqotning rivoj topmasligi uchun taqdirlashga loyiq tarixiy ishlarni qildi. Shinsayning yo'lvoz beg va sheriflar uchun tuzgan hiyla mekr va yo'shurun suiqasdlarining tafsilotlarini bilmaymiz. Ammo Mahmud Sijanga qilgandan necha hassa ko'p bo'lganligi ma'lum. Uning ustiga ularning egallab turgan jo'grafiylik o'rnimi buni tasdiqlashga kifoya qiladi. Mahusan Shinsay bilan oshkora dushmanlashib turayotgan bo'lsa-mu, Shinsay uningga elchi avatib birlashishga taklif qilgan. Dastlabda Mahusan bu taklifni rad qilgan edi. Lekin keyincha ruslarga sig'ingan Majunyin ruslarning qistishi bilan Mahusanga xat yozib va odam avatib u taklifni qabul qilishga da'vat qildi. Majunyin bu vosita bilan ruslarning qo'lidan qutulib chiqishni umid qilgan bo'lsa kerak. Oxiri Mahusan 1936-yili 5-oydan 6-oylarda Ürümçi hukumatiga bo'ysunganligini e'lon qildi. Shuning bilan Shinsay Mahusanni 36-diviziyaning qo'mondoni qilib tayinlab, ya'ni Sijang unvoni bilan Xotanning hukmdori deb tunitdi. Oradan 3 oy o'tgandan keyin Shinsay Xotanga bir Xitoy kommunistini do'tay qilib avatdi. Mahusan Majunyinning talabi uchun bunimi qabul qilib, Melik Muhammad Niyaz Alam Axunumni do'taylikdan elivitib, mazkur kommunist Xitoyni do'tay qildi. Uningdan keyin asta-asta Rus bolshevik hukumatini taqlid qilib, boshqa viloyatlarda ijro qilinayotgan ishlarni Xotandimi ijro qilishga boshladi. Masalan, GPO, ya'ni Xitoycha Bolanjuy, ya'ni xavfsizlik idorasini qurib, jallodlik faoliyatlarini boshladi. Xalqning beshidagi tungan zulmining ustiga yana bu xil zulm va qiyinchiliklar yog'di. Tijorat butunlay Sovet ittifoqi bilan bo'lib, Hindiston va Afg'oniston bilan bo'lgan tijorat man'iy qilindi. Mahusan 10 oygacha tirishib baqqan bo'lsa-mu, Majunyinni ruslarning qo'lidan qutqizolmadi. Shuning uchun Mahusan asta-asta Shinsayga qilgan yuqorqidek xushomatchiliklarni tashlab, dushmanlik qilishga boshladi. Bu arada Xo'janiyaz Hoji va Shinsay Mahmud Sijangni ha deb Ürümchiga kel deb qistashga boshladi. Mahmud Sijang bu chaqiriqlarning uning jiniga suiqasd ishganligini sezib qoldi va har qitimda bir bahona ko'rsatib, Ürümchiga berishni kayniga tortib turdi. 1937-yili ertiyozdan boshlab Qashqarda Mahmud Sijang har xil besimga uchirg'ili boshladi. Bu vaziyatda Mahmud Sijangning oldida shu ikki yo'l qolgan edi. Biri Mahusan bilan birlashib, ikkinchisi chet elga hijrat qilish. Mahmud Sijangning Mahusan bilan birlashib Shinsayga qarshi urush qilishi o'ng'ay edi. Ikkisi birlashib Shinsayni mag'lub qilishimi mumkin edi. Lekin Shinsayning orqa terki bo'lgan kuchlik davlatning Shinsayga qo'lidan keladigan yordamini oymaydiganligini Mahmud Sijang yaxshi biladi. Shuning uchun Mahusan bilan birlashishning yurtqa dahshatlik qirg'inchilik elib kelganligi jazman edi. Shuning bilan Mahmud Sijang Mahusan bilan birlashish yo'lini tanlamadi. 1937-yili 4-oyda Qashqar va Yarkandagi askarlarga ishonchli kishilarni tayin qilib qo'yib, dushmanga to'yg'izmasdan
o'zi ozg'ina odamlari bilan Yarkent Ko'kyar yo'li bilan Hindistonga qarab mangdi. Mahmud Sujang chiqib ketgandan keyin uning qo'mondonlaridan Abduniyaz beg Mahusan bilan birlashish kelishimini imzolab 1937-yili 4-oyda Shinsayga qarshi urush e'lon qilib, Yarkentni qo'lga oldi. Uningdan keyin Qashqar Koni shaharni elib, dushmanni yangi shaharga muhosara qildi. Yetib kelayotgan kommunist xatarini va qonli qirg'inchiliklarni o'z ko'zi bilan ko'rgan xalq bu urushga nihoyatda qizg'inlik va fidokorlik bilan qatnashdi. Mahusan Abduniyaz begni Uyg'ur askarlari bilan Maralvishiga yo'llab, o'zi Tungan askarlari bilan yangi shaharni muhosara qildi. Mahusan qattiq turib, shiddat bilan muhosara qilgan bo'lsa, yangi shaharni elish mumkin edi. Chunki Qashqarga vali va qo'mondon bo'lgan Xitoy Urumchiga qochib ketgan edi. Yangi shahardagi kuchmu oz edi. Lekin ochko'z Tungan qo'mondonlari dushmandan ko'p miqdorda pora elib, Mahusanning yangi shaharni elish uchun elib berayotgan faoliyatlarga har xil bahonalarni uydirib chiqib, to'sqinlik qildi. Ammo Abduniyaz bek bo'lsa, borganli joyida dushmanni mag'lub qilib, Aqsu va Kuchani qo'liga oldi va Qora shaharga yetib keldi. Qashqar yangi shaharda urush davom qilayotganligi Shinsayning orqa terki bo'lgan dushmanga dalil bo'lib berdi. Ular, ya'ni bizga Xitoy hukumatidan ruxsat keldi. Qashqarning tinchligini qo'g'dashga yordam beramiz, deb 1937-yili 8-oyda Qaraqo'l tarafidan Bedil davoni orqali Rus, Qozoq va Qirg'izdan tarkib topgan 5000 kishilik qo'shin Sharqiy Turkistonga kirdi. Ular Uchturpan va Oqsuga kirmasdan Yamansuga kelib, boshqa bir yo'ldan Maralbeshiga keldi. Undan boshqa yana Ortipeshi yo'ldan 200 mashina bilan Rus askarlari otishga kirdi. Natijada Mahusan bilan Abduniyaz begning orasi uzilib qoldi. Rus aeroplanlari Qashqar ustida uchib yurib, ba'zi yerlarga tashviq varaqchisi, ba'zi yerlarga bomba tashladi. Buni ko'rgan Mahusan askarlari bilan aloqazod bo'lib qochib, Yangisarga keldi. Aeroplan Yangisarni bombardimon qilib, xalq va tunganlardan bir qanchisini o'ldirdi. Mahusan u yerdan qochib, Yarkentga borolmay tog' yo'li bilan Hindistonga qochdi. Mahusan 1937-yili 9-oyda Ladakhga keldi va 3-4 kundan keyin Melik Muhammad Niyaz Alam Axunmu Ladakhga keldi. Abduniyaz beg Kucha atrofida dushmanga qarshi shiddatli urush qildi. Oxirida mag'lub bo'ldi va askarlari chechilib ketdi. Bu milliy qahramonning oqibati haqida bugungacha hech bir xabar chiqmadi. Mahusanga erishib Hindistonga qochganlardan boshqa Tunganlar Xotanga qochdi. 1937-yili Shinsay askarlari Xotanga yurish qilib, Tunganlarni uchirgan yerida havodan bomba tashlab, yerdan piyoda qismlari qo'g'lab yurib, fojialik shaklda qirg'in qildi. Eshib qolgan az bir qismi Chorqiliq yo'li bilan Gansuga qochdi. Ularmu poyonsiz cho'lda suvsizlikdan o'ldi. Balki 100dan birsi Gansuga bora olgan bo'lishi mumkin. Shuning bilan 1937-yili 10-oyda butun 6 shahar Shinsayning istilosi ostida qoldi. Abduniyaz beg bilan Mahusan birlashib Shinsayga qarshi qo'zg'algan kunlarda Shinsay va uning muavini, ya'ni Fujushi Xo'janiyaz Hoji Sharqiy Turkistondagi butun milliy kuchlarni yo'qotishni qaror qilib, Oltoydagi Sheribxon va Qumildagi Yo'lvos beglarni askariy kuch bilan mag'lub qilib, Oltoy va Qumilni ishg'ol qildi. Afsuski, bu jarayondagi voqealarning tafsiloti haqida ma'lumotimiz yo'q.
Yo'lvas bek 5-oyda bir qism odamlarni elib, Qumulning sharqidagi Xotuntam degan joyga kelgan. 6-7 oylarda u yerdan qochib Qinxayga borgan. Qinxayda 2 oy turib, u yerdan Xanquga berib, Xitoy bosh qo'mondoni Jang Kayshi bilan ko'rishib, uning qizg'in qarshi elishga erishgan. Yo'lvas bek hozir Chongqingda e'tiborli hayot kechirmoqda. Sherib xonning oqibatidan xabarim yo'q. 6 oydagi milliy inqilobchi qozoq rahbarlaridan Elisxon, Adi bek va Zaif beglar 645 uylik odami bilan 6 oydan qochib G'arbiy Mo'ng'uliston bilan yurib, Gansuning Yurxun tog'idagi yayloqlarga berib yerlashdi. Sharqiy Turkiston milliy inqilobchilarining harbiy va siyosiy ahvoli. Sharqiy Turkiston milliy inqilob rahbarlari va ularning qo'l ostidagi qo'mondonlari ichida zamonaviy harbiy ta'lim-tarbiya ko'rgan va urush tajribasi bor kishilar yo'qdi. Bu sababdan askarlarning urush ta'limoti yoki tajribasidan xabardor emasligi tabiiy ahvol. Shundoq bo'lsa-mu, milliy inqilobchilarning harbiy jihatda bir-biridan ko'p farqlari bor edi. Tövanda bu farqlarni qisqacha so'zlab o'taman. Xo'janiyaz Hoji askarlari ichida mayli burun bo'lsin, mayli keyingi mezgilida bo'lsin, hech qanday qonun va tartib intizom yo'lga qo'ymagan edi. Shuning uchun uning askarlari harbiy ta'lim olgan muntazam tungan askarlari oldida ko'pincha mag'lubiyatga uchradi. Xo'janiyaz Hoji Qumul tog'laridagi vaqtida Xitoy askarlari bilan muvaffaqiyatli mudofaa urushi ilib berib, Sharqiy Turkistonda shuhrat topdi. Chunki u yerdagi askarlarning mutlaq ko'pchiligi tog'liq rayonning o'yman cho'nqurini yaxshi biladigan ovchilardan tarkib topgan edi. Dushman u joylarning yer sharoiti va boshqa amaliy ahvoldan tamoman xabarsiz edi. Xo'janiyaz Hoji tog'liq rayonning tabiiy istiqomlik sharoitidan foydalanib, kelgan dushmanni tog' va o'rmon orasidan ushtum-tut o'q tutib, tog' jilg'alarida va jangal bayovonlarda eziqtirib yurib, g'ayri muntazam bosqinlar bilan mag'lub qilgan edi. Bu g'albalar askarlarning ma'naviy kayfiyatini yuqori ko'tarib, dushmanga dahshat solgan edi. Mana bu ruh bilan Turpan va Jimsar urushlarida dushmanni mag'lub qildi. Keyincha askarlar intizomsizligi tufaylidan harbiy ta'lim-tarbiya ko'rmagan muntazam dushman qo'shinlari oldida bo'rining oldidagi qo'ydek ojiz bo'lib qoldi. Ammo Xo'janiyaz Hoji bu tajribalaridan savoq olmadi va askarlarni tartib intizom ostiga ilish fikrini qabul qilmadi. Agar bu fikrni qabul qilib, askarlarni tartib intizomga kirgizgan bo'lsa edi, ular har qanday dushmanni mag'lub qilaligidek imkoniyatga ega edi. Chunki ularning hammasi otliq bo'lib, qo'llarida zamonaviy miltiq va bir qancha pulemyot bor edi. O'q dorilarmi oz emasdi va son jihatdami dushmanlarnikidan oz emasdi. Qora yo'lg'un urushidan qochib, Xotanga kelgan Xo'janiyaz Hojining qo'mondonlaridan birisi bu ahvoldan shikoyat qilib, menga mundoq degan: "Ya'ni biz qora yo'lg'un urushida tunganlar bilan 18 qitim urushdik va hammasida mag'lub bo'lib qochdik. Faqat Qora shahar Ushshaqdal urushida g'alaba qildik. Bu g'alabiyatning sababi ikki tarafdan kelgan dushman qo'rshovda qilib bakrak g'ayrat qilishga majbur bo'lganligimiz edi." Xo'janiyaz Hoji askarlarga, qo'mondonlarga va hukumatning boshqa xodimlariga muntazam oylik bermaydi. Faqat ba'zida ulga uchun bir miqdor pul beradi. Shuning uchun askarlar xalqdan elib yoki qorallarini setib
jon boqatdi. Bu jinoyati uchun askarlar jazolanmaydi. Mana bu ahvollar askarlar ichidagi intizomsizlikdan boshqa ularning ma'naviy va axloqiy jihatda buzilishiga va xalqning bu askarlardan yiroqlashishiga sabab bo'ldi. Xotan hukumatining qo'mondonlarimi Xo'janiyaz hojininkiga o'xshash askariy ta'lim tarbiya olmagan kishilardan edi. Ammo Xotan hukumati inqilobning boshlanishidan tortib askarlarni mumkin qadar to'g'ri bir harbiy tartib intizom ostiga elish va xalqning osoyishiga daxli qilmaslik uchun askar va qo'mondonlarning muntazam bir qonunga rioya qilishiga ko'p ahamiyat bergan edi. Bularning natijasida Xotan askarlari Sharqiy Turkistonning eng intizomchan, itoatkor va qonun intizomga rioya qiladigan askarlari bo'lib qoldi. Keyincha harbiy ta'lim tarbiya ko'rgan ba'zi kishilarni tepib, Xotan askarlarini tarbiyalashga mas'ul qilgan edik. Buning bilan Xotan qismlari askariy tuzum jihatdan xeyli taraqqiy qildi. Natijada Xotan askarlari urush maydonlarida eng ko'p faoliyat ko'rsatadigan qism bo'ldi. Lekin Xotan askarlarining intizom tarbiyasi jihatda ortiqchiligi bo'lsa-mu, mundaq ishga ig'ir yetarsizligi bor edi. Birinchi, qo'mondonlarning hammasi zamonga loyiq urush tajribasi yo'q bo'lib, faqat urushlarda g'ayrat ko'rsatadigan kishilardan iborat edi. Ikkinchi, Xotan askarlarining qo'lidagi qurol boshqa milliy inqilobchilarnikidan nachar edi. 12 ming kishilik Xotan qo'shinining qo'lida aran 1000 dona miltiq bor edi. O'q, dora va boshqa askariy lozimatliklarmi yo'q degidek oz edi. Mutlaq ko'pchilik askar qilich, nayza va chumoq bilan qurollangan edi. Mana mushundaq zamonning eng nachar quroli bilan qurollangan askarlarning zamonimizdagi, ya'ni istikam urushiga taqobil turishga ojizi qilishi tabiiydir. Shuning uchun Xotan askarlarining elib borgan urushlari doim hujum va bosqin shaklda bo'ladi. Qarshisidagi dushman bo'lsa, eng yangi miltiq, pulemyot va zamonaviy to'plar bilan qurollangan edi. Shuning uchun mayli g'olibiyatda bo'lsin va ya mag'lubiyatda bo'lsin, urushda dushmandan ziyoda chiqimga uchraydi. Xotan askarlari piyoda, otliq va to'pchidan iborat 3 qismdan tarkib topgan edi. Bizning 20 dona to'pimiz bor edi. Bulardan aran ikkisi zamonaviy to'p. Qolganlari arva chaqlarga bekitilgan qadimki zamonning mis va chuyun to'plaridan edi. Qisqasi, Xotan askarlarining Lop ko'li va Chinxay chegarasidan boshlab Qashqar chegarasigacha bo'lgan joylarda qo'lga keltirgan fatihlari, ularning intizomchanligi, olgan tarbiyasi va g'ayratining natijasi bo'lganidek, ularning mag'lubiyati qurol yetarsizligidan, qo'mondonlarning tajribasiz va zamonaviy harbiy ilmidan xabarsiz bo'lganliklaridan kelib chiqdi. Temir Sijongning askarlari Tunganlardan bir az askariy ta'lim tarbiya olgan bo'lsa-mu, intizomsizlikda Xo'janiyaz hojining askarlari bilan o'xshash edi. Qirg'iz va o'zbek askarlari dunyo umumiy urushidan keyingi Farg'ona, ya'ni bosmachilarning yo'lida bo'lib, tartibsiz, tuyuqsiz hujum va ya'ni ur-qoch da bir az usti bo'lsa-mu, maydon urushi va muhosara ishlarida qarg'a kelmaydi. Oltoydagi qozoq inqilobchilari, askarlari va qumul askarlarining ahvolidan ma'lumotimiz yo'q. Ammo ularningmi mayli qo'mondonlari bo'lsin, mayli askarlari bo'lsin, zamonaviy harbiy ta'lim tarbiya ko'rmaganligidan ularning kuchimi dushman kuchidan tuvan ekanligini bilamiz. Sharqiy Turkiston inqilobchilarining askariy jihatdagi ahvoli mana bu suratda edi. Ammo ularning dushmani bo'lgan Xitoylar va
tunganlarının qo'mondonlarining hammasi degudek Xitoyda harbiy ta'lim-tarbiya olgan va urush tajribasi bor kishilar edi. Askarlarini qattiq intizom bilan tarbiyalaydi. Qurollarmo butun milliy inqilobchilarninkidan mukammal edi.